Agar hoziroq ovozingni o'chirmasang, qanotlaringni tugun qilib bog'lab qo'yaman. Tushundingmi? Tengi yo'q sohibjamol malikam. To'polonchi. Bu yana nima bo'ldi? Sovg'a. Uni o'zim yasaganman. Menga-ya? Ha, senga judayam yarashadi. Men bunaqa narsani... Nima yoqmadimi? Buma! Nega? Axir judayam chiroyli ekan. To'xta! Sen sehrlanib qolgansan. Iltimos, jim bo'l. Qo'shiq kuylab charchamadingmi? Men abadiy qo'shiq kuylashga tayyorman. Jim, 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 jim. Ozgina mudrab olgin, qolganini ertalab kuylarsan. To'xta. Isming nimaligini aytmading-ku. Men botqoq shohiman, ha? Mening qiyshiq-mishiq podshohim. Men botqoq Botqoqdagi podshohim. shoh. Shoh. Shoh jonim. Bo'pti, dam ol.